Assalamu alaykum, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalamu alaykum, ismim Maryam. Uchun priyatno. Shaxnaza opani anchadan beri taniyman. Chaqirganim, anaqalariga borgandim kurslariga, keyin nedavno challenge bordim. Uchun panraylos, men hamma ichimdagi savollarga javobimni olaman. Qancha paytdan beri kuzatasiz Shaxnaza Saidalimdan? 3-4 yil bo'lgan. 3-4 yildan beri. Siz mi bu channeling konsultatsiyaga borishdan oldin sizda qanaqadir ishonchsizliklar bo'ldimi? Shu konsultatsiyadan javob ola olmasam-chi, konsultatsiyadan ko'nglim to'lmasa-chi degan ishonchsizliklar bo'ldimi sizda? Yo'q, navbat deyadim, mavashto bo'lsa. Channelingga boraman, hamma savolingizga javob olaman degan umidingiz bo'ldi. Va konsultatsiyadan keyin? Konsultatsiyadan keyin uni reparirovat. Hozir birozgina jarayonlar kechmoqda sizda. Demak, birinchi kun kartinani yarmi chizildi. Baribir qanaqadir jarayonlar boshlandi, ayta olasizmi? Qanaqadir ощущениялар? Bu his tuyg'ular sizga kelishi boshladi. Aynan kartinani chizishni boshlaganingizdan keyin. O'zingizga ishonch uyg'ondi. Chinarli. Demak, kartina tugashi bilan siz bilan yana suhbatlashamiz. Sizni yana kutamiz kurslarimizda. Благодарю вам.